Assalomu alaykum Sanjarbek o'z kanalining hurmatli obunachilari va YouTube ishqibozlari. Bizda sotiladigan ikkita buqacha bor, sotiladi. Ikkalasining ham rangi chiroyli. Birinchisi mana shu, mana 7 oylik atrofida, 6-7 oylik. Ko'chati yaxshi narsa, ishonarli. Yebish juda qora narsa. Ana arqalari. Bunisi sherigi, bunisi 5 oylik. Bu ham buqacha. Bunga semental urib qo'yilgan galishtenga. Suniy. Ikkalasini narxi 9,5 milliondan o'tib beramiz. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishinglar mumkin. Ikkovi ham buqacha novoz. Ranglari chiroyli, sog'liklari, yebichlari bexijolat garantiya beriladi. Uchko'prik tumaniga bo'lsa dastavka ham beriladi. O'sha narxini ichida. Boshqa tumanlarga bo'lsa kelishilgan holda. Ana mana shunga semental urib qo'yilgan suniy. Onasi galishtin bo'lgan. Mana shu ikkalasini 9,5 milliondan o'tib beramiz. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishinglar mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida.